Ama biz hammamiz yaxshilikda jam bo'lmasak borib bu ketishda boru biz millatni berib qo'yamiz biz qadriyatlar o yo'qolib boryapti ichki kiyimda ko'chaga chiqyapti uyatsiz liboslarda videoga qo'yib dunyoga ko'rsatyapti internetda sharmandamizni chiqaryapti dubay turkiyada yurib kimdirlari badanini sotsa kim bu deydi kimsan san deydi hamma abarigenman o'rmonda yashayman demaydi o'sha şey, iflos o'zbekistonlikman o'zbekman man deydi ko'ryapsizmi man indesman man o'sha o'rmondan kelganman de battar bo'lsin yo'qolib ketsin deb o'sha joyda spio'ib o'lib ketsin edi lekin bizga minus olib beryapti hozir kimdirlar ahamiyat beryapti bilmadim chetda yurib bizni millatni bizni vatanni nomiga dog' tushirib yubordi qaysidirlar jangari bo'lib qaysidirlar odam o'ldirib jinoyatchi bo'lib fohisha bo'lib firibgar bo'lib ber pasportini suda benga qara grajdansa o'zbekistan deydi tamom nima degani bu degani bo'ldi butun o'zbekiston nomiga davo beryapti degani shunhi bolam ketyapsan safaie bexatar pul jo'nat pul jo'nat deyavermasdan uzoqda bug'doyda yaqindi somoni yaxshi o'sha işte to'rt yuz dollardan yetmish dollar olib ishlaysan shu yerda kerak dadasini buvisini o'ligini ko'rmayapti bolalar dadasini do'stini boshqalar ko'mib yotibdi mana bitta o'g'illilar nechtasini ko'rdikg mahalla ko'mayapti qandaqa holat bu holat shu kechda ketaveramizmi endi qachon bitta mahalla bitta bolaga yettita mahalla ota ona degan narsa qachon qaytadi bu qadriyatimiz nimaga ko'chada bir birini qo'lini uslab o'n besh o'n yetti o'n sakkiz yashar qiz bilan bola yuribdi ki nimaga indamay san kimni qizisan kimni bolasisan endi ha desa uylanyapti olti oydan keyin bola tug'ilyapti nima degani bu degani bu ham biz bilganlar bilmagan yana qancha ishlar yotib qoladi agar uyg'onmasak ko'zimizni ochmasak hushyor bo'lmaydigan bo'lsak xudo soqlasin kelajagimiz voy bo'lib qoladi chunki o'zbekiston kelajagi buyuk davlat degan narsaga biz qadam bosganmiz bugun millat xalq vatan haqida gapirsa obbo deydiganlar bor o'sha şey, insofsiz pastkash o'ylamaydiki cho'tingni tagiga kim moshina tiqib qo'ydi yaqinda o'zingni pulingga nol olti yigirma to'rt moshina ololmaotgandingku pulingga armatura to'ktirib so'rtay qiloaotadinku pishiq ishda uy qurolmayotgadingku bugun sani hajga umraga borishingga shuncha biznes qilishingga qator qator moshina minishingga shuncha narsalarga erishishimizga nima sabab bo'ldi ayting mana mustaqillik sabab bo'ldimi tanam olish keraka inson falon million cho'ntakda falon million shotda falon millionlik moshina tagida yana yo'qolib ketvolmasan bor tur yo'qol chiqib ket chu yerda asabga tegmas hali burgaga o'xshaydida bular burga yo chaqib o'ldirib qo'ymaydi yo yo'qolib ketmaydi qitir qitir qit qilib asabingizga tegadi yomon ko'pligidan mana u ikkita jinoyat ochildi mana aptekaga kirib bosqinchilik qilgan o'sha yerda kameraga ham tushgan va yo'ldagi kameralarga tushib qolgan kimidir kameralariga yomonlikni ochilishiga yordam berish ham ibodatda o'sha joyda kimni kamerasiga tushib o'sha yomon qo'lga tushdimi inshaalloh o'sha odamga ajr yoziladi sabab o'sha ushalmaganda ertaga sizni uyingizga yoki mani uyimga kirishi mumkin edi uxlab yotsaiz tasavvur qiling ikkita ko'zi teshik og'zi teshik mada bunday pichoqi ushlab tursan ikkitasi odamn joni ishib ketaydi eydi o'g'igiza kelsak u eplaysiz biron narsani qoqib qo'yasiz uni yotganingizda kirib kelsa nima qilasiz to'g'rimi to'ppa to'g'ri shuning uchun bekorga aytilmayapti hushyorlik davr talab o'zbekiston biznikimi tinchligi kerakmi sog'lig'i kerakmi xotirjamligi kerakmi shu o'ttiz to'rt milliondan oshiq aholi hammamiz birga kurashishimiz kerak dunyoni suv bossa nima g'am degan o'rdakka o'xshagan odamlar bo'ladi pushkin bir jahon deydi loqayt odamlar bu eng yomon odamlar shu odam bo'ladi shuning uchun har bir inson o'zini hududida odam taniydida bitta notanish odam turibdi assalomu alaykum aka yaxshimisiz uka yaxshimi nima xizmat bu yerda prokuratura yo'q ichki ishlar yo'q hokimiyat yo'q reanimatsiya yo'q nima qilyapsiz buyerda o'n birda uka sizga savol nima qilyapsan buyerda deyishga ikkitami shundaq so'raylikda bo'ldi qaytib kelmay haqiqatdan ham masalan reanimatsiya bo'lsa ekan o'shaeda turibdi deysiz rоддом bo'lsa ekan turibdi deysiz to'g'rimi ichki ishlar bo'lsa ekan ha turibdi deysiz prokuratura sakkizda ishniyoi oltida bekitadi sakkizda nimaga keldi bo'lmasa mahallaga bu notanish birovni uyiga kelgan bo'lsa uyini oldida turishi kerak edi qalblarga